Hammaga assalomu alaykum, доброе утро. Так, Damas olib qo'yganmiz ertalab. Qiladigan ishimiz buni полностью chochish kerak ekan. Так, buni problemasi gilam. Bunga boshqa gilam qo'yiladi. Сиденье lar yechiladi, чехол olib tashlanadi, hamma сиденье yuviladi. Hamma yog'i qo'ldan kelgancha yuviladi. Hamma yog'ini tozalash kerak buni gilam, gilam. Xizmatli bo'lsa bemalol aloqamizni. Всем удачи. Всем хорошего дня. Buni mana bungacha olib tashlash kerak ekan. Charchamanglar, salomat bo'linglar.